to'lov intizomi bu ibora o'zbekiston respublikasi prezidenti yigirma to'qqizinchi mayda imzolagan farmonning mag'zidir mikrofon oldida sarvar usmon elektr energiyasi va gaz yetkazib berishda jiddiy kamchilik va muammolar mavjudligi ular debitor qarzdorlikni keskin kamaytirishga imkon bermagani tan olingan mazkur hujjatda xo'sh debitor qarzdorlik masalasiga xususan gazdan qarz masalasiga ta'minotchi nazoratchi va iste'molchi qanday yondashadi gaz yetkazib beruvchining aytganlari prezident mirziyoyevning yigirma to'qqizinchi may kungi farmoni ortidan joylardagi vaziyatni o'rgandik masalan jizzax shahar gaz korxonasi xodimining aytishicha shu kunda tabiiy gaz uchun aholi o'ttiz besh milliard bir yuz o'ttiz uch million so'm ulgurji iste'molchilar bir milliard olti yuz o'ttiz to'qqiz million so'm hammasi bo'lib o'ttiz olti milliard yetti yuz yetmish ikki million so'm qarz shahar debitorlik qarzlarini undirish maqsadida to'rtta sektorga bo'lingan ularning birini hokim ikkinchisini prokuror uchinchisini militsiya boshlig'i to'rtinchisini soliq idorasi boshlig'i boshqaradi birinchi avgustgacha debitor qarzni tugatamiz deb ishlayapmiz dedi jizzax shahar gaz vakili odamlar nima uchun qarzini to'lamayapti bu savolga ta'minotchi jo'yali javob aytmadi gaz nazoratchisining aytganlari tabiiy gaz yoquvchi olti yuz sakson yetti xonadon bilan ishlaydigan jo'rabekning hozircha prezident farmonidan xabari yo'q uning aytishicha olti yuz sakson yetti xonadondan ikki yuz o'ttiz beshtasining gazdan qarzi bor ba'zilarining qarzi juda katta bitta xonadon besh million besh yuz ming so'm qarz boshqa biri uch million sakkiz yuz ming so'm qarz dedi nazoratchi jo'rabekning aytishicha ko'pchilikning gazga to'lashga puli yo'q chet elda ishlab yurgan o'g'illaridan pul kelmayotganini bahona qilishadi pensionerlar pensiyasidan o'ttiz ming ellik mingdan to'laydi счетчик bo'yicha esa qarzi masalan ikki yuz sakson ming shunday qilib qarz ko'payib ketyapti dedi nazoratchi ko'p qavatli uyda yashaydigan gaz nazoratchisi jo'rabek o'zining aytishicha oyiga besh yuz yigirma ming so'm maosh oladi va bu pulning ikki yuz ellik ming so'm atrofidagi qismini gaz uchun ishxonasi ushlab qoladi iste'molchining aytganlari prezidentning yigirma to'qqizinchi maydagi farmonida iste'molchi energiya resurslari iste'molini hisobga olish uskunalarining lozim darajada ekspluatatsiya qilinishi va sozligi uchun javobgar bo'ladi deyilgan samarqandning bog'i baland mahallasida yashaydigan ismi aytilmasligini so'ragan iste'molchining shu kundagi tashvishi aynan o'sha farmonda tilga olingan energiya resurslari iste'molini hisobga olish uskunasi bilan bog'liq uning aytishicha shu kunlarda go'rgaz xodimlari uyma uy yurib hammaning gazdan qarzi bor deb tayinlab ketishyapti şey birovning yetti million boshqasining besh million so'm qarzi bormish suhbatdoshimiz gaz idorasi bilan tortishib uddalay olmaganini oxir oqibat to'rt yarim million so'm to'lashga majbur bo'lganini aytdi